Assalamu alaikum aziz okuyucular. Bana bugün sizler bana 15. mavzuyumuzdanız yani dersimizde bu yerde mavzu dört burçekler mavzusu. Dört burçekler mavzusu değil de dört burçekler. Hop, şimdi karayınlar. Dört burçek var. Doğru burçekli dört burçek var. Bunlarda ne farkı var deseniz? Doğru burçekli dört burçekte dörtte burçeki 90 gradistan ibaret bile. Hani şunu doğru burçakli, dört burçak deyip etsek bulalım. Şimdi bir söz bana etken de dört burçak desek, dört burçak indi. Şimdi 200 ham kırıp gidedir, lakin onu dört burçak deyip asalsan, misal için burçakları türlü içecek. Burgen, dört burçakları ne yapıladı? Yani misal için, bana burçakı buluşu mümkün 90 gradis, bana bunisi buluşu mümkün 80 gradis, bana şunisi buluşu mümkün 100 gradis, turlicha gradislardan tashkil topgan burchaklarga to'rt burchaklar deyiladi. Ya'ni qavariq to'rt burchaklar ham deb aytiladi. Mana bu yerda qavariq to'rt burchak deb aytib o'tib ketilgan. Endi qavariq to'rt burchakda yuzasini topish uchun mana bu formuladan foydalaniladi. Ya'ni diagonallardan foydalaniladi. Chunki qavariq to'rt burchakda to'rtta burchagi 90 gradusdan tashkil topmaganligi uchun ularni oddiy holatda agar to'g'ri burchakni to'rt burchakda misol uchun bo'yini eniga shunday ko'paytirsak o'zi odatda yuzaga kelib chiqqan bo'lardi. Lekin bunda bunday bo'lmaydi. Xo'p, mana bu ikkita diagonal o'tkazamiz bir tomonga va ikkinchi tomonga. Ana shu diagonallar ko'paytiramizda xohlasang bir tomonni, xohlasang bir tomonni, ikkalasi ham bir xil gradga ega bo'lgan burchak hisoblanadi. Mana shu burchagini sinus alfasini olinadi. Ana shundagina şimdi bu yoğun olsangiz ham sinusda ikinci harakat doğru keladi. Unda ham bir xil natijaga erishaverasiz. Shuning uchun xohlasang bu yoğun olsang bu yoğun chiqarib bir tomonini bersa bo'ldi sizga. Hech qanday muammosiz buning yuzasini topishingiz mumkin. Misol uchun mana bu yer 60 gradus bo'lsa, mana bu tomoni to'liq holatda bu yoqdan ham kelib chiqaveradi, bu yoqdan ham kelib chiqaveradi. Ana shunday ko'rinishda yuzasini topishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi mana shu holatda sizlar bilan misol ko'radigan bo'lsak, birinchi misolimizda yana bir narsani aytib o'tib ketay, to'g'ri burchakli bo'ladimi, oddiy to'rt burchak bo'ladimi? Ularning barchasi ham ichki burchaklar yig'indisi 360 gradusga teng bo'ladi. Odatda uch burchaklarda 180 gradus bo'lardi, bunda esa undan 2 barobar ko'p gradusga ega bo'ladi. U to'rt burchak, to'rt burchak bo'lsa, xolis to'rt burchakli to'rt burchak bo'lsa, burası to'rtta burchagi bo'lsa bo'ldi. Ichki burchagi 360 gradusga teng. Xo'p, demak endi misollarda ko'rib olamiz bularni. Xo'p, demak birinchi misolimizda to'rt burchakning burchaklaridan biri to'g'ri burchak. To'g'ri burchak deganda 90 gradusni nazarda tutadi bu yerda. Misol uchun mana buni sal to'g'ri burchakka o'xshatgan, shuni 90 gradus deb aytaylik. Mana shu yerni 90 gradus. Xo'p, mana shu burchak 90 gradus bo'lak degan bo'lsa deyapti. Qolganlari esa o'zaro nisbatda, ya'ni qolganlarning kattarog'ini 4x deylik mana bu yerini. Mana bu yerini esa 3x. Va mana buni 2x deydigan bo'lsak, xo'p, nisbatda 4 burchakning kichik burchagini toping. Endi kichik burchak mana bu 2x hisoblanadi bu yerda. Xo'p, 2x bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerda aytib o'tilganki, mana qavariq to'rt burchakning ichki burchaklar yig'indisi 360 gradusga teng. Xo'p, endi bu yerda 2x ga 3x ni qo'shsak 5x, buni qo'shsak 9x va 90 gradusni qo'shsak, demak 360 gradusga teng bo'lishi kerak ekan. Demak, yozamiz 9x plus 360 va bu teng kechirasiz 360 emas, 90 dedim, 90. 90, 90. 90 haqida gap ketyapti-yu, 360 deb o'zaro. Xo'p, demak 90 gradus va bular yig'indisi 360 gradusga teng. Xo'p, endi bu yerdan mana bu 90 bu yoqqa o'tadi. 360 dan 90 gradus ketsak 270 gradusga teng bo'ladi. Demak 9x 270 ga teng. Bu yerdan x ni topsak, x ni, ya'ni 270 ni 90 ga 9 ga bo'ladigan bo'lsak 30 gradusga teng. Xo'p, 30 gradusga teng bo'lsa, bizdan eng kichik burchakni so'ralgan edi. Eng kichik burchak demak 2x,
x'ning o'rniga 2 30 ni qo'yib 2 ga ko'paytirsak, mana bu 60 gradusga teng ekan, demak, eng kichik burchagimiz 60 gradus bo'lar ekan. Bu esa mana D javobda keltirilgan. Hop, ikkinchi misolimizda 4 burchakning burchaklari o'zaro nisbatda 4 burchakning kichik burchagini toping. Hop, nisbatlarini ko'rdik. Misol uchun mana buni 3x deylik nisbatlarini. Mana keyingisi 5x ekan. Keyingisi esa 4x va oxiri mana bu 6x ekan. Hop, mana shu nisbatda deyapti. 4 burchakning kichik burchagini toping. Yana shuni aytamanki, ichki burchaklar yig'indisi 360 gradusga teng. Demak, 5x ga 3x ni qo'ysak 8, buni qo'ysak 14 va buni qo'ysak 18. Demak, 18x teng bo'lar ekan 360 ga. Hop, endi x teng bu yerdan 360 ni 18 ga bo'lib borsak 20 ga teng. Demak, x 20 ga teng bo'lsa, eng kichigi qaysi bu yerda 3x hisoblanadi, to'g'rimi? Demak, 3x teng bo'lar ekan 20 ni 3 ga ko'paytirsak 60 gradusga. 60 gradus degan javob esa mana ko'rib turibmizki, C javobda keltirilgan. Hop, 3-chi misolimizda qavariq 4 burchakning 3ta burchagi yig'indisi 240 gradusga teng. Endi qaranglar. Tasavvur qilaylikki, mana bu 4-chi burchagi deylik. Ana shuni x deylik. Qolgan mana bularining yig'indisi 240 gradusga teng ekan. Demak, mana buni unga qo'ysam 360 gradusga teng. Demak, yozamiz biz 240 plus x teng bo'ladi, demak 360 gradusga. Bu yerdan x ni topsak necha gradusga teng? 360 dan 240 ketadigan bo'lsa 120 qoladi, demak 120 gradusga teng ekan. Hop, demak bu 120 gradusga teng bo'ladigan bo'lsa, aytayaptiki bu yerda hop, 4-chi burchakka qo'shni bo'lgan burchakning qiymatini toping. Endi qaranglar, bunga qo'shni burchak qayerda? Mana bundan to'g'ri chiziq o'tkizsak, mana bu holatida. Mana bunday qilib o'tkizsak, nima bo'lyapti bu yerda? Mana bunga qo'shni burchak bo'lib qolyapti. Mana bu alfa burchak. Endi mana bu yerdan mana bu yergacha jami necha gradus edi qo'shni burchaklar? 180 gradusga teng edi. Demak, mana bu yerda 120 gradus bo'lsa, mana bu yer necha gradus bo'lib qoladi? 60 gradusga bo'lishga majbur. Demak, bu yerda qo'shni burchak alfa 60 gradus ekan. 60 gradus degan javob esa mana ko'rib turibmizki, E javobda keltirilgan. Hop, demak, 4-chi misolimizda qavariq 4 burchakning diagonallari uni nechta uchburchakka ajratadi? Hop, endi qaranglar do'stlar. Mana bunga ikkita diagonalni shunday tortib qo'yadigan bo'lsangiz, sizning ko'zingizga 4 taga ajratgandek ko'rinib qoladi. U aslida unday emas. Hop, dastlab birinchi diagonalni o'tkazaylik. Mana, birinchi diagonalni o'tkazdik. Birinchi diagonalni o'tkazgan vaqtimizda nechta uchburchak bo'lib qoldi? Bitta, ikkita. Hozir ikkita bo'ldi, to'g'rimi? Ikkita. Endi ikkita bo'ldi uje. Ikkita chiqib keldi plus. Endi mana buni yo'q deb tasavvur qilib turib, ikkinchi diagonalni o'tkazsak, mana bunday qilib, mana buni yo'q deb tasavvur qiling. Mana birinchi diagonal. Unda nechtaga ajratdi? Bitta, ikkitaga ajratib qo'y, to'g'rimi? Demak, yana ikkitani qo'shar ekanmiz bunga. Endi ikkita diagonal bir vaqtda o'tdi deb hisoblab turib, sanasak nechta bu yerda? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. To'rtta ekan, demak, unga yana to'rtta uchburchakni qo'shar ekanmiz. Jami nechta bo'ldi? 2 2 ni qo'ysak 4 ta va 4 ni qo'ysak 8 ta. Demak, 8 ta uchburchakka bo'lar ekan diagonallari. Mana tushunarli bo'ldi. Demak, bu E javobda ekan mana. Xo'p, demak, 5-chi misolimizda 4 burchak diagonali o'tkazish natijasida deyapti. U perimetri 25 va 27 ga teng bo'lgan ikkita uchburchakka ajratadi. Xo'p, qaranglar. Bu yerda bitta diagonal o'tkazsak, mana bu yerda, mana bu yerga qaratib. Mana shu diagonal o'tkazish natijasimizda mana ikkita uchburchak ajrab qoldi bu. Mana buni perimetr 1 desak, mana buni perimetr 2. Xo'p, bu yerni A desak, mana bu kesmani, diagonal, mana bu yeri B bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p, buni diagonalni D deydigan bo'lsak, qaranglar. Bittasining perimetri P1.
Tengekken 25 ge. Ha, ikincisini keyse P2. 27 ge tengekken. Geting, bo'lgan ikkita uchburchakka ajratiladi. Xo'p, agar uchburchakning perimetri mana shu yerda xato ketgan. Uchburchakni emas, mana bu qavarib to'rtburchakni aslida. Mana shu yerda xato so'z bor, shuni bilib olinglar xatosini. Mana bu qavarib desa ham bo'ladi, unda to'rtburchakning perimetri 32 ga teng. Xo'p, endi perimetr P deb qo'ya qolaylik unikini. U 32 ga teng ekan. Xo'p, ga teng bo'lgan to'rt o'tkazilgan diagonalning uzunligini toping. Ya'ni bu yerdan D ni topishimiz kerak ekan. Xo'p, endi tasavvur qiling do'stlar. Perimetr 1 ni topish vaqtida u nima qilgan? Mana bu tomonni mana bu tomoniga qo'shganda va diagonalni qo'shib qo'yib hisoblagan va u 25 chiqqan. İkinci perimetre ne bakıyken? Mana bu tamamen, mana bu tamamen koşup, yine bir bari o diagonalını koşken. Çünkü o ham tekişti ki mana bu tamamen da 3 burçak ya. Ve 27'nin hasıl kıyken. Şimdi 4 burçakımızın perimetrenin topuştuğu ne bakıyken? 4 da tamamen koşup koyak alıyken. Doğru mu? Ve uşandan ki 32 gelip çıkan. Şimdi ben diagonalını topuştuğu ne bakılamayın? Karayla. Diagonalını topuştuğu. Birinci kıladığın işimiz. Birinchi qiladigan ishimiz. Buni perimetrga, buni perimetrni qo'shamanda, qo'shaman. Perimetr 1 ga qo'shaman, perimetr 2 ni. Va ayiraman bundan, ayiraman bundan perimetrni. Qaranglar, bunga buni qo'shgan vaqtimda mana bu tomonini va mana bu tomonini va mana bu tomonini qo'shgan bo'lib qolamanda perimetr 1 ga perimetr 2 ni qo'shganimda Ve iki mertadan D'ni qo'shgan bo'laman. Çünkü D bunda ham qo'shilgan, bunda ham qo'shilgan ki o diagonal. Bunu ikinci uchburchaklarning asoslari ko'payurdi. Demek ikkosini iki marta qo'shib turib, bundan perimetrini ayirib tashlasam, perimetrini ayirib tashlasam nima bo'ladi? Mana bu tomonlarning barchasini ayirib tashlagan bo'laman-da ve diagonalning iki barobar ko'p holati qolgan qoladi bo'ladi xolos. Ve onu men şunday turishcha 2 ga bo'lib qo'ysam, nima bo'ladi? Diagonal 2 ta emas, bitta bo'ladi. Mana bu diagonalga teng bo'lgan son kelib chiqadi. Demak, mana shu formulani endi hosil qildik biz. Hop, endi bu formulaga ko'ra 25 yozaman. Va plus 27 va minus 32 va makhrajda 2. Nima uchun 2 yozganim tushundilaringa? Diagonal 2 marta hisoblanganligi uchun 2 ga bo'lib qo'ydim. Bittasi kerak-ku bizga 2 ta diagonal deyilgan yo'q. Diagonalning 2 barobar qiymatini toping deyilgan yo'q bo'lmasam. Xo'p, demak 32 dan 27 ketsa -5. Xo'p, -5 demak 25 dan 5 ketsa 20 qoladi. 2 ga bo'lsam 10 qolar ekan. Demak 10 ga teng ekan biz topishimiz kerak bo'lgan diagonal. Bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibsizki, C javobda keltirilgan. Xo'p, demak 6-chi misolimizda aytilyaptiki, qavarib to'rtburchakning qarama-qarshi tomonlari o'rtalarini tutashtiruvchi kesmalar o'zaro teng. Shu kesmalar orasidagi burchakning sinusini toping. Shunday deyaptiki hozir, masalan mana bu nuqta bilan mana bu nuqtani tutashtirar ekanda mana bu yerga, mana bu yer teng ekan. Mana bu yeriga, mana bu yeri teng demoqchi. Ve mana bu tomondan ham yana bitta tortilibdi bu yoqqa qarab. Mana shu nuqtalarni tutashtirar ekanmiz. Ve mana bu tomonga ham xuddi shunday qilib tortilibdi. Endi bu yer bilan mana bu yer ham teng ekan. Va mana bu yer esa mana bu yer bilan teng ekan. Ya'ni o'rtalarni tutashtirar ekan. Hamda mana bu yer bilan mana bu yerlar ham nima ekan? X qilaylik bularni xuddi farqlanish uchun mana bu yerga mana bu yer ham teng ekan. Xo'p, endi bu bilan bu teng bo'lsa deyapti, mana shu orasidagi burchakning sinusini toping deyapti. Endi buni topsa bo'ladi, topsa bo'lmaydi. Chunki bu yerda berilayotgan ma'lumotlar kam qiladi topish uchun.
Kamida bitta ma'lumot berib qo'yish kerak bo'lardi bu yerda. Misol uchun, mana burchagi 60 gradus, 70 gradus yoki 40 gradus deb aytib qo'yganda bo'lardi. Lekin bu holatda bo'lmaydi. Buni tasavvur qiling. Xuddi bir buni bitta qaychiday tasavvur qilinglar. Mana bu yerlari de holatida maydan de kuch berib mana bu yerga sursangiz, bunday buni bu yoqqa qarab qayriladi, to'g'rimi? Qayrilgan hisobiga mana burchak kichrayadi. Yoqqa tortsangiz kattalashadi. Kichrayib kattalashib o'zgarib turadigan narsa. Demak, bunga aniq bizga bitta burchagi hech bo'lmaganda mana to'g'ri burchakli, mana to'rt burchagimizning, to'g'ri burchakli emas, to'rt burchagimizning bitta burchagini gradusini aytgan bo'lganda edi. Unda topsa bo'lardi. Lekin bu holatda topib bo'lmaydi. Bu mana misol uchun bir xil aytadi, mana bir, mana bir, mana bir, mana birga teng ekan, demak, mana ular 90 gradusda kesishadi. Va sinusning 90 gradusi birga teng, yen javobni belgilashi u xato narsa. Hiç bo'lmaganda bitta burchagini bermasa topib bo'lmaydi buni. O'zingiz tasavvur qilyapsizmi? Mana misol uchun mashina shunday sursangiz, mana ular hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Mana joy-joylari turaveradi. Mana bu yerda turganimiz hisobiga gradusning burchaklari o'zgarishi mumkin. Xohlagan gradusimizni qo'yishimiz mumkin. Xohlagan gradusimizni keltirishimiz mumkin. O keltirdimiz degani bu yer ham xohlagan gradus o'zgarib borib turaveradi. To'g'rimi? Demak, o'zgardi degani aniq bitta javob yo'q bu yerda. Aniqlab bo'lmaydi degan javob bo'ladi bu yerda do'stlar. Xo'p, demak, 7-misolimizda qavariq to'rtburchakning diagonallari 16 30 ga teng. Bo'lib, ular deya 30 gradusli burchakni tashkil qiladi. To'rtburchakning izini toping. Bu o'zi tayyor formulasi bor, mana ko'rib turibsizki, mana bu formulaga tushadi. Demak, yuza S teng bo'lar ekan 1/2 1/2 ko'paytirilgan nima? Diagonal 1 ko'paygan diagonal 2, ya'ni 16 ko'paygan 30 va ko'paygan sinus 30 gradus. Sinus 30 gradus nechaga teng? 1/2 ga teng. Xo'p, 1/2 ga teng bo'lsa, xo'p, 16 ni 2 ga bo'lsam 8, mana 2 ga bo'lsam 4. 4 ni 30 ga ko'paytirsak 120 ga teng. Demak, javobimiz 120 bo'lar ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan.